Молдахон, вы знаете, многие врачи относятся негативно, не верят, что БАДы работают. Как вы используете в своей практике БАДы Тиньши? Тянши badlari meni praktikamda boshqa badlarga qaraganda juda ham katta ahamiyat o'rin tutadi. Bu badlar boshqa badlarga qaraganda lechebnik, ham yoshartiruvchi, ham davolovchi, eng asosiysi muhimi umrni uzaytiruvchi, kasallikni butunlay bartaraf qilishga qaratiladi. Bizning praktikamizda bu badlarda olingan natijalarimiz juda ham son sanoqsiz, hayron qolarli darajada natijalar olaman. Ayniqsa men nevropatolog bo'lganligim uchun DCT bolalarda, insultlarda, narushение MMDlarda, zaikaniyalarda, zadержкаlarda juda ham nimalarim ko'p, rezultatlarim ko'p. Ayniqsa hozirgi kunda bizda nima deydi, giperaktivniy bolalar ko'p. MMD deymiz biz. Mana shularda detskiy tavsiyalarda ahamiyati juda ham katta. Bolalarda bir haftada boshini tutadi. Nogiron bolalarda bir haftada. Bir oyda yaxshigina natijalar olamiz. Gapirmayotgan bolalarimiz mana 3 oyda, 4 oyda, 5 yashar, 6 yashar bolalarda nutq chiqadi. Eng asosiysi muhimi aqliy rivojlanish juda ham yaxshi o'rin tutadi. Bu mahsulotlarni mana yosh kattalarda, insult kasallarida juda ham natijalarim ko'p, sahrlarda, mana vegetativniy nervniy sistema kasalliklarida, terlashda, yana bundan tashqari sahrlarda juda ham natijalarimiz ko'p, son sanoqsiz. Hozirgi kunda bizda dolzarb muammo bo'layotgan mana Parkinson kasali juda ham ko'p, miyada atrofiya kasalliklarida mana hozirgi kunda nevrozopatogniy kasallar juda ham ko'p. Bu mahsulotlarimizda natijalari aytarli 15-20 kunda juda yaxshi natija olasiz. Surunkali kasalliklarda ham natijalar juda ko'p. 25 yillik praktikamda men inikatlar bilan hech qanaqa natija olmaganman. Birorta bolani to'g'risini aytaman, yo yurgizmaganman yoki gapirtirmaganman. Chestna slova это. Bad seanslarda natijalarim mana bitta mikroinsult kasalimda gapirmay qo'ygan, bir qo'li yoqda ishlamay qo'ygan, ikkinchi farzandim tuqqan mamashada 1 yil davomida bormagan joyi qolmagan. Men 1 oyda bu ayolda natija oldim. Nutq chiqib, hozirgi kunda juda bu korporatsiyaning mahsulotlarini suyib iste'mol qiladi. Yana bundan tashqari men 5-6 yil davomida terlagan kasallarda natija oldim. Umuman qishki kunida sopok kiy olmasdi o'zimni farzandimda. Mana bitta spirulina bilan natija oldim. Umuman oyoqlari terlamay qo'ydi. O'g'limga 15 kunda 12 kilogramm vес qo'shildi o'g'limga. Juda ozib ketgan edi. Eng asosiysi muhimi hujayralarni yoshartiradi. Bizda 1 yil davomida 3 oy iste'mol qilgan har qanaqa bemor 5 yilga yosharadi. Buni praktikasida natijalarimda juda ham ko'p. Masalan, o'zimda natija olganman. 5 yil avvalgiga nisbatan men 5 yilga yosharganman. Hozirgi kunda bu Sianshi korporatsiyasi butun davlatimizga, butun O'zbekiston, Tojikiston xalqiga kerak deb o'ylayman, muhim deb o'ylayman. Albatta o'zinglarni sevinglar, bu mahsulotlarni doimiy iste'mol qilinglar. E'tiboringlar uchun rahmat. Еще раз напоминаю, я думала, она с Бухары, оказывается, она из Андыджана, врач, невропатолог, нейрофизиолог, врач высшей категории. Это Молдахон Абдухалилова. Успехов вам, Молдахон, чтобы у вас все получилось. Я желаю, чтобы на этой конференции мы чествовали ваше золотого льва. Спасибо.